Mamlakat iqtisodiyotining rivoji, uning soliq tizimi ochiq, oshkora va adolatli bo'lishiga bevosita bog'liq. Shu ma'noda yurtimiz taraqqiyotining yangi bosqichida amalga oshirilayotgan soliq islohotlari aholiga yengillik yaratishga ko'plab yo'nalishlar, xususan biznes, tadbirkorlik va investitsiya sohalari ravnaqiga zamin yaratadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun joriy yil Oliy Majlis Senatining 18-yalpi majlisida ma'qullangan edi. Prezident imzosi bilan kuchga kirgan qonunda qanday yangiliklar o'rin olgan? Hozirgi sharhimizda shu haqda so'z boradi. Soliqlar davlat budjetini shakllantiruvchi asosiy manba. Soliqlar davlatning iqtisodiy taraqqiyotini belgilash barobarida uning turmush darajasiga ham bevosita ta'sir ko'rsatadi. Davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi degan tamoyil birinchi galda aholiga yengillik berishni ko'zlaydi. Shu maqsadda hozirda soliq tizimi butunlay yangi tamoyillar asosida isloh qilinmoqda. O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni aynan shu islohotlar yangi bosqichini boshlab bermoqda. Aytish kerakki, ushbu qonun prezidentning bir qator farmonlari va qarorlari, joylarda aholi bilan o'tkazilgan uchrashuvlar, shuningdek 2021-yil 20-avgust kuni tadbirkorlar bilan o'tkazilgan ochiq muloqot davomida kelib tushgan takliflarga asosan ishlab chiqildi. Qonunning birinchi yo'nalishi tadbirkorlik muhitini yanada yaxshilashni ko'zlaydi. Qonun bilan asosiy vositalarga investitsiyalar kiritilishini rag'batlantirish maqsadida foyda solig'i bazasidan chegaralanadigan ayrim xarajatlar miqdori oshirilmoqda. Xususan, amortizatsiya ajratmalari normalari o'rtacha 2 barobarga, binolar uchun 3% dan 5% ga, inshootlar 5% dan 10% ga, quvurlar, elektr uzatish liniyalari va telekommunikatsiyalar 8% dan 15% ga, mashinalar va asbob-uskunalar 15% dan 20% ga, kompyuter va periferiya uskunalari 20% dan 40% ga oshirilmoqda. Shuningdek, bir martalik investitsiyaviy chegirma miqdori 2 barobarga, xususan yangi texnologik uskunalar uchun 10% dan 20% ga, ishlab chiqarishni kengaytirish bo'yicha yangi qurilish 5% dan 10% ga oshirilmoqda. Amortizatsiya normalari bu tadbirkorlik subyektlari ixtiyorida bo'lgan asosiy vositalar, bino inshootlar, aktivlari uchun qo'llaniladigan soliq chegirmasi hisoblanadi. Bunda tadbirkorlik subyektlari amortizatsiya chegirmasi qo'llash hisobiga foyda solig'ini kamroq to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Mazkur chegirmalar miqdorining 2 baravarga oshirilishi tadbirkorlik subyekti tomonidan to'lanadigan foyda solig'ini yanada kamroq summada to'lanishiga olib keladi. Xususan, amortizatsiya normalarining oshirilishi natijasida 130 mingdan ortiq tadbirkorlik subyekti ixtiyorida 1,5 trilliondan ortiq mablag'lar, bir martalik investitsiyaviy chegirmalar miqdorining 2 baravarga oshirilishi natijasida esa 600 milliard so'mdan ortiq mablag'lar qoldirilishiga zamin yaratiladi. Qonun bilan mahalliy va xorijiy investorlarga teng shart-sharoitlar yaratish maqsadida respublikamizda doimiy muassasa orqali faoliyat yuritadigan norezidentlar tomonidan foyda solig'i bilan birga sof foydadan 10% dividend solig'i to'lash tartibi joriy etilmoqda. Qonundagi navbatdagi tartib ko'pchilikni xursand qilishi aniq. E'tibor bering, avtotransport vositalari sotib olganda ularning qiymatiga nisbatan 3% miqdorda hamda dvigatel quvvatiga qarab bazaviy hisoblash miqdorlarida yig'imlar undirish tartibi bekor qilinmoqda. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, mazkur o'zgarish natijasida 620 milliarddan ziyod mablag'lar davlat byudjetidan yo'qotilishiga olib keladi. Lekin mazkur mablag'lar aholi va tadbirkorlik subyektlari ixtiyorida qoldiriladi. Bu esa aholi va tadbirkorlik subyektlarining xarid quvvatini oshishiga zamin yaratadi. Qonun asosida tadbirkorlarga ular umumiy maydoni 1000 kvadrat metrdan ortiq bo'lgan yer uchastkalariga va bino inshootlariga mulk huquqini qo'lga kiritganda mol-mulk va yer solig'i bo'yicha to'lovlarni 6 oyga kechiktirish huquqi berilmoqda. Shuningdek, tadbirkorlarning yana bir muammosi hal bo'ldi. Ya'ni soliq hisobotini belgilangan muddatlarda taqdim etmaganlik uchun moliyaviy sanksiyalar bekor qilinmoqda. Qonun yoshlar manfaatlari himoyasini ham sezilarli ravishda oshiradi. Ya'ni oliy va professional ta'lim muassasalarda o'qish uchun tijorat banklaridan olingan ta'lim kreditlarini qoplashga, yosh oila tomonidan olingan ipoteka kreditlarini va ular bo'yicha hisoblangan foizlarni 15 million so'mgacha miqdorda qoplashga yo'naltirilgan mablag'lar daromad solig'idan ozod qilinadi. Hozirgi kunda soliq solish nuqtai nazaridan yosh oilalar uchun belgilangan mazkur amaliyot mavjud emasdi. Ya'ni olingan ipoteka kreditlari sharti bo'lardi. Uy joyining qiymati 300 million so'mdan oshmaganligi va davlat tomonidan u uyni olish uchun subsidiya berilgan holatda jismoniy shaxs
daromad solig'idan imtiyozga ega edi. Endi ipoteka krediti olgan yosh oilalar davlat tomonidan ajratiladigan subsidiya hamda uy joyining qiymatini istisno qilgan holda soliq imtiyozlaridan foydalanishi mumkinligi belgilanmoqda. Shuningdek, talabalarga uy joylarini ijaraga beruvchi jismoniy shaxslar ijaradan olingan daromad, 23 yoshgacha bo'lgan yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga davlat tomonidan berilgan uy joy jismoniy shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'idan ozod etilmoqda. Misol uchun, talaba bilan ijara shartnomasi tuzish asosida o'z uyiga talabalarni joylashtirgan jismoniy shaxs, aytaylik 1 million so'mga ijara shartnomasi tuzgan bo'lsa, mazkur daromadlardan 120 000 so'm soliq to'lash amaliyoti mavjud edi. Endi mazkur jismoniy shaxsning ixtiyorida davlatga to'lanadigan 120 000 so'm soliq jismoniy shaxsning ixtiyorida qolishiga zamin yaratilmoqda. Foyda solig'i bo'yicha kiritilayotgan asosiy o'zgarishlardan yana bittasi, masalan, tadbirkorlik subyekti foyda solig'i soliq bazasi 100 million so'mni tashkil qilsa, u yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar uchun 10 million so'm xayriya qildi deylik. Xayriya qilingan 10 million so'm mablag'laridan tadbirkorlik subyektidan soliq olinmasligi belgilanmoqda. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha qonunga muvofiq asosiy soliq stavkalari, jumladan qishloq xo'jaligidagi soliqlar amaldagi miqdorlarda saqlab qolinmoqda. Shuningdek, qat'iy miqdorda belgilangan aksiz, yer, mol-mulk, suv soliqlari stavkalari o'rtacha 10%ga indeksatsiya qilinmoqda. Qonun bilan mahalliy polietilen granulalarga aksiz solig'i stavkasi amaldagi 20%dan 10%ga pasaytirilib, import polietilenga ham 10% stavkada aksiz solig'i joriy etilmoqda. Aksiz solig'i stavkalari o'rtacha 10% miqdorda indeksatsiya qilinmoqda. Bu indeksatsiya 2022-yilning 1-iyuldan boshlab, 1 yilda 1 marta indeksatsiya qilinish imkoniyati yaratiladi. Bu soliq yukini teng miqdorda taqsimlashga imkon beradi. Tabiiy gazni eksportga hamda import qilingan tabiiy gazni ichki bozorda realizatsiya qilishda aksiz solig'i stavkasi 0% miqdorda belgilanmoqda. Tadbirkorlar uchun yana bir qulaylik, qonun bilan yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq stavkasi amaldagi 2%dan 1.5%ga pasaytirilmoqda. Shuningdek, soliq solish maqsadida yuridik shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliqlarni hisoblashda 1 kvadrat metrga minimal qiymatlar kiritilmoqda. Misol uchun, Toshkent shahrida ushbu qiymat 2,5 million so'mni tashkil etadi. Viloyat markazlari va Nukus shahrida 1,5 million so'm va qishloq joylarda va kichik shaharlarda 1 million so'mni tashkil etadi. Bu minimal qiymatlar kiritilishining asosiy sababi bozordagi raqobatni tengligini hammaga ta'minlash. Uchinchi yo'nalish foydali qazilmalarni qazib olishni soliqqa tortish masalasidir. Ya'ni qonun oltin, kumush, platina, palladiy, mis, rux, qurg'oshin va molibden bo'yicha yer qaridan foydalanganlik uchun soliqning soliq solish bazasi amaldagi o'rtacha sotish narxidan London metal birjasining narxlariga o'zgartirilmoqda. Tabiiy gaz, neft va metallarni tashish hamda qayta ishlash bilan bog'liq xarajatlar summasiga kamaytirish mexanizmi joriy qilinmoqda. Yer qaridan foydalanganlik uchun soliq stavkalari neft bo'yicha 20 dan 10%ga, gaz bo'yicha 30 dan 10%ga, oltin va mis uchun 10 dan 7%ga, volfram bo'yicha 10 dan 4 dan 2.7 foizga, uran bo'yicha esa 10 dan 8%ga pasaytirilmoqda hamda qolgan pozitsiyalar bo'yicha stavkalar bir xillashtirilyapti. Qonun bilan yangi foydalanishga topshirilgan neft va gaz quduqlari uchun mol-mulk solig'idan dastlabki 2 yil davomida to'liq ozod qilish, keyingi 3 yilda belgilangan soliq stavkasining 50%ga kamaytirib qo'llash orqali yangi konlarni o'zlashtirish uchun rag'batlantirish mexanizmi yaratilmoqda. Shuningdek, foydali qazilmalarning narxi oshishi natijasida vujudga keladigan yuqori darajadagi foydaning bir qismini budjetga undirish maqsadida maxsus renta solig'i joriy qilinmoqda. Ushbu soliq uglevodorod qazib chiqaruvchi qimmatli metallar va radioaktiv metallarni qazib chiqaruvchi korxonalarga nisbatan qo'llaniladi. Mazkur tartibning kiritilishi tarkibida foydali qazilmalar kam bo'lgan konlarning jozibadorligini investorlar uchun oshiradi va ushbu soliqning o'ziga xos xususiyati mazkur soliq bo'yicha to'lovlar investor tomonidan konni o'zlashtirish bo'yicha ketkazilgan xarajatlar qoplangandan keyingina to'lanishi boshlanadi. Qonunda nazarda tutilgan yo'nalishlarning 4-tasi soliq ma'muriyatchiligini takomillashtirishni nazarda tutadi. Shu bois soliq nazoratini ochiq-oshkora tashkil etish hamda soliq organi xodimlari va soliq to'lovchilar o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aloqani cheklash imkonini beruvchi tekshiruvdan oldingi tahlil tizimi joriy etilmoqda. Ushbu tizimning afzalliklari shundayki, mazkur tizim to'liq avtomatlashtirilgan bo'lib,
ushbu tizimda tahlil olib borish jarayonida inson omili umuman rol o'ynamaydi. Mazkur tizimda soliq to'lovchi tomonidan taqdim etilgan soliq hisobotlari asosida tizim avtomatik ravishda tahlil o'tkazib, o'sha zahotiyoq soliq to'lovchiga aniqlangan kamchiliklar bo'yicha belgilangan tartibda xabarnoma jo'natadi va soliq to'lovchi xabarnomani olgandan so'ng 10 kun ichida ushbu aniqlangan kamchiliklar bo'yicha asoslantirilgan hujjatlarni taqdim etishi yoki aniqlashtirilgan soliq hisobotlarini taqdim etishi lozim bo'ladi. Mazkur tizimning joriy etilishi asosan o'sha soliq to'lovchilarimiz orasida profilaktik ishlarni olib borish maqsadida, ya'ni ular tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan soliq oid huquqbuzarliklarini oldini olish maqsadida joriy etilmoqda. Yana bir yangilik, endilikda jismoniy shaxslar ro'yxatdan o'tgan joydan qat'iy nazar eng yaqin bo'lgan soliq organiga borish va elektron shaklda ariza berish orqali daromad solig'ining ortiqcha to'langan summasini bank kartasiga qaytarish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Misol uchun Xorazm viloyati Gurlan tumanida soliq to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tgan jismoniy shaxs qandaydir sabab bilan respublikaning boshqa viloyatlariga borganda va o'zining ortiqcha to'langan jismoniy shaxslardan olingan daromad solig'i summasini turgan joydagi o'ziga eng yaqin bo'lgan davlat soliq organiga murojaat qilgan holatda o'z bank kartasiga qaytarib olish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Qonun bilan hisob varaq fakturalar va cheklarda identifikatsiya kodlarini qasddan xato ko'rsatganlik uchun javobgarlik, xususan tovar va xizmatlar qiymatining 1% miqdorida jarima belgilanmoqda. Oyiga 1 milliard so'mdan kam aylanmaga ega bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i hamda aylanmadan soliq to'lovchi subyektlarning soliq hisobotini topshirishi va soliqlarni to'lashi davriyligi choraklikdan oylikka o'tkazilmoqda. Soliq maslahatchilari va auditorlik tashkilotlari tushumi hajmidan qat'iy nazar qo'shilgan qiymat solig'i to'lashga o'tkazilmoqda. Notijorat tashkilotlar, jumladan budjet tashkilotlarining qo'shimcha faoliyatidan qo'shilgan qiymat solig'i to'lash majburiyati joriy etilmoqda. Yana bir yangilik, bugungi kunda ayrim qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarimiz uchun qo'shilgan qiymat solig'ini qaysi muddatda o'tish bo'yicha aniq muddat belgilanmagan edi. Endilikda ushbu soliq to'lovchilarimiz uchun ham yagona muddat belgilanmoqda, ya'ni ushbu qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash majburiyati yuzaga kelgan sana qo'shilgan qiymat solig'i to'lash uchun o'tish sanasi deb belgilanmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad o'sha soliq ma'murchiligini tartibga solish, qonunchilikda mavjud bo'lgan ayrim tushunmovchiliklarni bartaraf etishdan iborat bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, soliq tizimiga kiritilayotgan yangi tartiblar birinchi navbatda aholi va tadbirkorlarga yengilliklar berishni nazarda tutadi. Shuning barobarida soliq to'lashni rag'batlantirish orqali budjetga tushumlar miqdorini ko'paytirishga xizmat qiladi.